Tan olish kerak, singlim mendan mahoratliroq. Jinlar ta'qibiga uchragan, otasiz ulg'aygan va bemaza qochirimlar uchun tanqid qilingan Otabek Muhammad Zohid 49 yoshda. Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatib boruvchilari xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib, videoyimiz kengroq tarqalish uchun bir dona like bilan qo'llab-quvvatlang. Otabek Muhammad Zohid, mashhur turk xonandasi Ibrohim Tatlises nazarga tushgan birinchi o'zbek xonandasi hisoblanadi. Ammo ijodda u qadar faol emas. Sahna sari intilmaydigan xonandalar toifasiga kiradi. Xo'sh, uni muvaffaqiyat siri nimada? Nega u boshqa ijodkorlar singari poytaxtga intilmaydi? Bolalikda oila boshiga aylanganman. Otabek Muhammad Zohid 1974-yilning 24-yanvar kuni Farg'ona viloyati Hofiz Mamadali Mamazoitov xonadonida dunyoga kelgan. Bolalikdan uning san'atkor bo'lishiga hech kim shubha qilmasdi, chunki san'at uning qonida bor. Otasi o'z davrining, vodiyning mashhur hofizi bo'lgan bo'lsa, onasi san'atni tushunadigan madaniyat xodimi bo'lib ishlardi. Xonanda oilada to'ng'ich farzand. Uning Go'zal Xon va Gulsanam ismli singillari bor. San'atga qachon kirib kelganimni eslay olmayman. Chunki maktabga chiqmasimdan avval musiqa asboblarini chalishni bilardim. Onamning aytishicha 4 yoshimda akkordeon va doira chalishni o'rgangan ekanman. Bolalikda erkak o'g'il farzand bo'lganman. Chunki onam xonadonida ham, otamning uyida ham erkak bosh o'g'il nabira edim. Ammo hayotda kutilmagan voqealar ko'p bo'lar ekan. Erkak o'g'il bo'lib ulg'aydim-u, birdan hammasi o'zgarib, hayot hamma erkaliklarni yig'ib sandiqqa solib qo'y. Endi oila boshi bo'lding dedi. Maktabda faqat a'lo baholarga o'qiganman. To uni tamomlaguncha sinf sardori bo'lganman. Oila boshi bo'lgandan keyin mas'uliyatni his qilar ekan odam. Onam madaniyat uyida rahbar bo'lgan. Singillarimga uzun bosh bo'lib o'qishga mas'ul edim. Gulsanam ham haligacha san'atga qiziqishimga siz sababchi bo'lgansiz dedi. Chunki singlimni o'zi yolg'iz uyda qoldirmaslik uchun musiqa maktabiga o'zim bilan olib ketardim va orqa partada o'tirib darsni eshitardi dedi Otabek Muhammad Zohid. 4 yil ko'zimga bir nimalar ko'rindi. 7 yoshda xonandaning hayotida g'alati voqealar sodir bo'ldi. Uning ta'siri haligacha seziladi va u shifokorlar ham davolay olmaganini aytib o'tdi. Ko'zingizni tez-tez yumasiz, asabiymisiz deb so'rashadi. Aslida bu holat bolalikdan odat bo'lib qolgan. Onam asli Andijonlik, Buloqbosh tumanidan Farg'onaga kelin bo'lib tushgan. Yozda xolamning uyiga tez-tez borardik. Ularning uyiga yaqin yerda qumloq yer bor edi. Odamlar u yerning qumidan devor suvashga foydalanardi. Bir kun ayni peshin vaqtida mendan 3-4 yosh katta xolamning o'g'li va o'rtog'i qum olib kelishga ketayotgan ekan. Ularga qo'shilib men ham qumloqqa bordim. Ko'zimga ikkita ayiq bolalari ko'rindi. Ular bir-biri bilan o'ynardi. Muqim aka, ayiq bolalarini qarang, o'ynashyapti dedim. Ular kulishdi va uyga qaytdik. Kechga borib birdan tobim qochdi. Istimaladim. Ko'zimga har xil narsalar ko'rina boshladi. Tuni bilan uxlay olmasdan ko'zimga ko'ringanlari juda qo'rqinchli edi. Onam erta tongda mullaga olib bordi. Dam soldirib qo'ysa biroz yengillardim. Onam shifokorga olib borganda bu kasallik emas deyishgan. Bu holat 4 yil davom etdi. Undan keyin ahvoli yaxshilandi. Ammo ko'zimni pirpiratchim estalik bo'lib qoldi dedi Otabek Muhammad Zohid. Uyda tug'ilgan ekanman. Otabek Muhammad Zohid 1994-yildan buyon professional xonanda sifatida faoliyat yuritadi. Shu kungacha unga Toshkentda ijod qilish bilan bog'liq takliflar juda ko'p bo'lgan. Xonanda har gal Farg'onani tashlab ketolmasligini aytadi. Farg'onadagi tug'ilib o'sgan uyimni yaxshi ko'raman. Hatto tug'ruqxonaga ham borishni istamay, uyda tug'ilgan ekanman. Haqiqatan ham shunday. Onamning ko'zi uyda yorigan. Shuning uchun Farg'onaga mehrim bo'lakcha 1994-yilda Turkiyada o'qishni tamomlab, O'zbekistonga qaytganimda hamkorlik qilish bo'yicha takliflar juda ko'p bo'lgan. Toshkentda ijod qilish, yaxshi tanilish oson, katta sahnalarda ham imkoniyat ko'proq deyishdi. Ammo ijoddan tashqari yolg'iz o'g'il farzandlarning ham mas'uliyati bor. Onamning yoshi katta, uning tanish bilishlari, yaqinlarining bari Farg'onada yashaydi. Uni yaqinlardan ajratib, Toshkentga olib kelishni istamayman deydi xonanda. Yarim yalang'och raqqosalar bilan mojaro.
Bir necha yil avval Otabek Muhammad Zohid raqqosalar sabab to'yxonada qo'shiq aytishni istamagani va undan to'y egalari ranjigani haqida xabar ommaviy axborot vositalarida tarqagandi. Farg'onada ikkita to'yda juda qattiq asabim buzildi. Farg'onada to'yga borsak, xonanda aka-ukalarimiz kutturmasdan darrov navbatni beradi. Bir to'yda 5-10 daqiqa choy ichib o'tirgim keldi. Shu joyda bir raqs guruhiga navbat berishdi. Raqqosalar arabcha, yarim yalang'och kiyimlarda lazzinga raqsga tushib ketdi. Raqs tugashi bilan hech kim e'lon qilishini ham kutmay, mikrofonni shartta oldim-da, kim chaqirdi bularni? Qani bu guruhning rahbari dedim. Guruh rahbari yoshgina bir qiz ekan. O'tirganlarga qarab, sizlarga ham hayronman. Kim sizlarni o'zbek deydi? Hozir shu yarim yalang'ochlarga qarsak chaldilaringa, bularni nimasiga qarsak chaldingiz? Yarim yalang'och kiyimida lazgiga raqs tushganiga kim ruxsat bergan deya gapiradigan gapimni gapirib, bunaqa to'yda qo'shiq aytmayman deb chiqib ketdim. Yana bir to'yxonada xuddi shunday davom bo'ldi. Ko'plab ayollar, hoji onalar o'tirgan to'yda qo'shiq aytayotsam, yarim yalang'och to'rt qiz tezroq tugating, biz raqsga tushishimiz kerak degan ma'noda oldimga turib oldi. O'tir dedim ularga. Kayfiyatim tushib ketdi. Ularni kim chaqirgan? Men erkak bo'lib ularga qarashga uyalyapman. Kimga kerak shunaqa narsalar? Bu hayosizlik, o'zbekchiligimizga yarashmaydi deb o'sha davradan ham chiqib ketdim deydi xonanda. Singlimni qo'llash akalik qarzim edi. Ko'pchilik Otabek Muhammad Zohid o'zidan ko'ra ko'proq singlisining ijodiga vaqt sarflagani va uni mashhurligi uchun intilgani haqida gapiradi. Xo'sh, xonanda bu fikrlarga qanday munosabat bildiradi? Tan olish kerak, Gulsanamning ovozi, imkoniyatlari menikiga nisbatan keng. Masalan, Meni unut qo'shig'ini 1995-yilda ijro etganman, ammo o'zim istagandek chiqmagani uchun u qadar ommalashmagan. Qo'shiqning o'ziga xos nolalari bor. Uni singlim maromiga yetkazib aytgan. Ijodni boshlashga qo'ldan kelgancha yordam berganman. Bu mening akalik qarzim va farzim edi. Singillarimni yaxshi ko'raman. Doim ularni qo'llab-quvvatlashga harakat qilaman, deydi xonanda Otabek Muhammad Zohid. Onam hamisha tanqid qiladi. Xonanda eng birinchi tanqidchisi onasi ekanligi va uni qaysi ish uchun ko'proq tanqid qilish haqida gapirdi. Onam san'atni juda yaxshi tushunadi. Shuning uchun ham eng birinchi tanqidchimiz uning o'zi. Menga ko'p qochirim qilasan, bemaza qochirimlar tinglovchilarga yoqmaydi, deydi. Tanish ukalarim onamning qo'shig'ingda BK ko'p ekan degan gaplar eshitib hayron bo'lgan va musiqiy termin nima ma'noda anglashini so'ragan. Bu hech qanday termin emas. Bemaza qochirim so'zlarining qisqartmasi deganimda kulishgan. Onamning tanqidlari quloq solib hech qachon kam bo'lmaganman, deydi xonanda. Bog'imdan faqat o'z ehtiyojim uchun foydalanaman. Ochig'ini aytsam, dehqonchilik va bog'dorchilikka qiziqaman. Ammo shahardan tashqarida bog' tashkil qilganmiz. Chunki ijodkor ahli hamisha sokin havo joyga borib ijod qilishni istaydi. Shu maqsadda shahardan chekkaroqda yer olib, 5-6 tubdan turli mevalar va bodom ko'chatlarini ektirganman. Yoz kunlari u yerga borib, hordiq chiqaramiz. Tabiat yaqinida yaratilgan ijod mahsuli ham go'zal bo'ladi. Misol uchun, Mayli telba denglar qo'shig'ini ham aynan o'sha bog'da yaratganman. Daraxtlarga bog'bon yigit qaraydi. U yerda katta daromad olmaymiz. Ammo yozda manzarali mevalar dasturxonimizdan arzimaydi, deydi xonanda Otabek Muhammad Zohid. Xonanda oilasi haqida unchalik gapirishni istamaydi. Bizga ma'lum bo'lgani shuki, uning 3 qizi va 1 o'g'li bor. 2 yil avval u to'ng'ich qizini turmushga bergan. Azizlar, kanalimizdan uzoqlashmang. Siz xonanda Muhammad Zohid haqida qanday fikrdasiz? Kommentariyada o'z izohingizni yozib qoldiring. Biz siz uchun rolik tayyorlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.